Mana bugun eksklyuziv Qush bozordan foydali kontent, foydali xaridlar. Nechi pulga aka bular? Aleksandrskiy dona so'zi $500 dan pari $1000. Ruchnoy ekanda. Gapirtirsa bo'ladimi bularni ham aka? Gapiradi, ha. Nechta so'zi bor aka? Hozir bunda 5 tami shunaqa so'zi bor. Endi hali yosh endi endi 3 yoshga to'ldi bular. Bizi 50 yil yashaydi bu qushlar. Bani jakularingiz nechi pulga? Jaku dermidi? Ha, jako bu $1200 bu. Assalomu alaykum aka. Tashnaqa nechi pul aka? Assalomu alaykum aka. 20 mingdan. 20 mingdan boshlab 40 ming, 50 minggacha. Ko'radi aka. Mahal. Shular nechi pullar ekan? Shular parasi 250 mingdan. Aql turib yuribsan. 250 ming. Ya kelishtiradigan joylari bo'ladi. Bu holat 22-mart 2025-yilni holatiga ko'ra narx-navo har doimgidek o'zgarishi mumkin. Moskovskiy Pavlin kaptallar narxi parasi 300 mingdan ekan. Okani 5 ming, 10 ming dollarlik bir kaptallar chiqmasa kerak bu yoqqa. Uyi o'zidan sotilsa kerak. Uzoq $1000 chiqib qoladimda hamda unaqa ham chiqmaydi bozorda.